Hozirda Sharqiy Turkistondagi birodarlarimiz qiyin ahvoldalar. Duo qilaylik, ularga yana qanday yordam qilsak bo'ladi? bismillahi vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Haqiqatda ham bu katta bir achinarli holat. Musulmonlarda shuncha katta bir million sonlik odamlarga bir davlat tarafidan bo'layotgan zulmlar hamma ko'rib eshitib turibdi bu narsani. Biz hozir qilayotgan ishimiz hammamiz duo qilishimiz kerakki, Alloh taolo o'zi yordam bersin. Mana shu duoda gap ko'p. Faqatgina tilimizda duo qilaylik birodarlar, duo qilaylik deb qo'yib ketaverish emas. Alloh taolodan qalb bilan agar so'rang, ichimizda qancha qancha duosi mustajob bo'layotgan kishilar bordir. Birinchi qilinayotgan ish duo. Musulmonlar bir birini o'sha g'amini yeb, shu birodarim shu yoqda shunchalik qiyin bo'lyapti, Alloh yordam bersin deb duo qilishlik. Mana bu narsa juda ham katta bir mas'uliyat hammamiz uchun, vallohu alam.